Российский shokoladim, российский vodkam keldi. Ha? Qanday? Zo'r ota. Bu kim mazga yor? Nachalliging ham keldimi? Bu o'g'lim dada. O'g'lim? Ismi Vlad. Voy bля, bля, Vlad? O'g'ling o'zbekchani biladimi? Yo'q, bilmaydi. Ha, bu onasini yemsan, bu miskalang necha yosh? Endi 43 ga kirdi dada. 10 yosh kattamisan o'g'ling? Men ham majbur bo'ldim-da dada, nima qilay, shu Rossiyaning propiskasini olay deb onasiga uylandim. Alla Pugachevagami? Uni yura Maksim Gorkiy-ku. Hop, что говорит он? So'kinmay rus Ya tilini chizya, sharmanda qilding. Ha, ruscha so'kyapsiz-da. Siz ham tushunadi-ku bu. Uzr. Ey Vlad, ey Vlad. Ovqat kattalar boshlamaydimi? Otang boshlamaydimi birinchi? Vlad otasida 10 yosh katta.